Bu Asus'ning Copilot Plus sun intellektiga ega birinchi noutbuki Asus VivoBook S15. Bitta zaryadda naqd 18 soat ishlab berar ekan. Bunaqasi Windows noutbuklari orasida birinchi marta. Like bosib qo'ying, hozir ko'rsataman. Noutbuk juda ixcham va stilli dizaynga ega. Noutbuk faqat oq rangda chiqadi. 15 dyumlik display 120 Hz OLED ekranga ega. Va u 89% ni tashkil qiladi. Ramkalari deyarli yo'q. Eng qiziqarlisi, noutbukka qaramagan paytingizda ekran yorug'ligi avtomatik tarzda pasayadi yoki display o'chadi. Protsessoriga kelsak, Snapdragon X Elite bilan jihozlangan Apple M3 da ishlaydigan MacBook Air 15 ga qaraganda amallarni 21% ga tezroq bajaradi. Copilot Plus PC Ready. Bu noutbuk Copilot chatboti bilan ishlaydi, ya'ni ChatGPT-ga o'xshab, barcha so'rovlarga javob beradi. Undan tashqari, istalgan rasmni generatsiya qilib beradi. Ajoyib-a? Paint dasturi ham endi sun'iy intellekt bilan ishlaydi. Eskizlaringiz orqali rasmlarni o'zi chizib beradi. Zo'r-ku. Operativ xotirasi 32 GB, doimiy xotirasi esa 1 TB. Noutbuk anchagina yengil, 1.42 kg'ni tashkil qiladi. VivoBook S15 da esa Wi-Fi 7 o'rnatilgan. Bundan oldingi pokoleniyalarga qaraganda 5 karra tezroq ishlaydi. Noutbuk 180 gradusga ochiladi. RGB klaviaturasida esa matnlarni terish yanada qulay bo'ldi. Klavish ranglarini esa o'zingizga moslab o'zgartiraverasiz. Noutbuk o'ng tarafida 2 ta USB Type-A, Gen 1, chap tarafida esa HDMI, 2 ta USB Thor, microSD, quloqchin uchun audio razyon mavjud. Asus VivoBook S15 narxi esa 1.5 ming dollar atrofida. Bunaqa kuchli parametrlar uchun menimcha zo'r narx. Siz bu noutbuk haqida nima deb o'ylaysiz? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.